O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Samarqand shahrida bugun shuningdek xalqaro valyuta fondi boshqaruvchi direktori Kristalina Georgievani qabul qildi. O'zbekiston bilan xalqaro valyuta fondi o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni, jumladan, makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlash, pul kredit va fiskal siyosatni takomillashtirish borasidagi islohotlar kabi ustuvor yo'nalishlarni yanada rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Keyingi yillarda xalqaro valyuta fondi bilan hamkorlik sezilarli darajada faollashgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Bu davrda fondning 70dan ortiq missiyasi O'zbekistonda bo'ldi. Ekspert texnik ko'mak kengayib bormoqda. Xalqaro valyuta fondi rahbari Kristalina Georgieva yangi O'zbekistondagi ortga qaytmas islohotlar dasturini to'liq qo'llab-quvvatladi hamda uning amalga oshirilishiga bundan buyon ham ko'maklashishiga tayyorligini bildirdi. Global iqtisodiyot va barqaror taraqqiyotga oid dolzarb masalalar yuzasidan ham fikr almashildi. Мы обсуждали то, что уже сделано здесь. Biz O'zbekistonda amalga oshirilayotgan izchil islohotlar va ularning a'lo natijalarini muhokama qildik. Mamlakatda o'sish bugun butun dunyoga va mintaqa davlatlariga nisbatan yuqori darajada, inflyatsiya pasaymoqda. Asosiysi kambag'allikni qisqartirishda sezilarli yutuqlarga erishilyapti. O'zbekistonda aholi farovonligi yo'lida makroiqtisodiy siyosat salmog'i baland va buning samarasi yaqqol ko'rinib turibdi. Biz yana kelgusida qilinishi lozim bo'lgan ishlarni ham gaplashdik. Dunyo o'zgarmoqda va bu jarayonda tuzilmaviy islohotlarning ahamiyati yuqori. Iqtisodiyotni diversifikatsiya qilish, inson kapitalini oshirish faoliyatimizdagi ustuvor jihatlardan. Bu borada davlat tomonidan olib borilayotgan chora-tadbirlar, muvaffaqiyatli soliq siyosati, tashqi siyosat va xalqaro savdo tashkilotiga a'zo bo'lish yo'lidagi sa'y-harakatlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Ikkinchidan, iqtisodiyotni diversifikatsiya qilishni jadallashtirish, xususiy tadbirkorlikni rivojlantirish, kichik va o'rta biznesni qo'llab-quvvatlash imkoniyatlarini ko'rib chiqdik. Bugun O'zbekistonga tashqi sarmoya oqimi oshib borayotganiga guvohmiz. Asosiysi, kelgusida iqtisodiyotda barqaror o'sishga erishish yo'lida ish olib borish. На будущем в области экономической политики. Shu bilan O'zbekiston prezidentining Samarqandga tashrifi yakunlandi. Prezidentimiz Samarqanddan Toshkentga qaytib keldi.